Hamaga assalomu alaykum, Uzun International kompaniyasi muxlislari. Bugun mana Incheon xalqaro aeroportiga keldik. Mana Kamronbek bilan Muhammad Umid talabamiz kirib kelishdi bakalavr bosqichi bo'yicha. Bular bilan ham qisqagina intervyumizni olib boramiz. Birgalikda kuzatinglar. Yaxshimisiz? Xush kelibsiz. Qadam bosib. Rahmat. Qisqacha o'zingizni tanishtirib, yo'l protsessi haqida gapirsangiz. Biz Andijondan Muhammad Umid ancha sabr qilib, hujjat tayyorladik, anchalar vaqt ketib qoldi. Xudo xolasa harakat qilinglar, yaxshi harakatlar, sabr qilinglar, ota-onalar yaxshi duolarini olsanglar, xudo xolasa bo'ladi. Yaxshi niyat yarim oldi. Hozir sizda shunda topi 2 daraja bora? Bormi? Yo, topshirishdan oldin bormidi, yo qachon oldingiz topingni? Topshirishdan oldin bormidi. Topshirishdan oldin oldingiz. Xudo xolasa endi yana ham kattaroq top 2 daraja olishga niyatimiz bor. Qaysi yo'nalishlar bo'yicha o'qimoq? Mexanika. Mexatronics. Xudo xolasa. Mana shu robotlar yasaydigan juda kuchli elektromobil. Hamma narsa. Omadingiz bo'lsin. Rahmat katta. Tilaklar bo'lsa, bemalol. Hammaga omad. Sabr qilinglar, xudo xolasa bo'ladi. Hamisha yuzlaringiz yorug' bo'lsin. Ishlaringiz rivoj hammaga. Endi xush kelibsiz, Kamronbek, charchamasdan. Yaxshi kelibsiz. Armiyalarga borib keldingiz. Biz borib kelganmiz. O'tgan semestrda topshirayotganda armiyaga sizni chaqirib qolib borib keldik. Suhbatga qatnasha olmasdan bu talabamiz shu bilan yiqilgan edi. Ikkinchi semestrga mana to'g'irlab, oxiri. Lekin bir xil kirib keldingiz mana. Birinchi bosqich ham hozir kirib keldingiz, siz ham endi kirib keldingiz. Omad ekan. Avvalambor bo'lsa, assalomu alaykum. Uzun International kompaniyasi o'quvchilariga, talabalariga. Sizlarga maslahatimiz, ota-onalar duosini olinglar. Mana Uzun Internationalga rahmat, Dildora Hoshimova, mana siz nima bo'lsa mana shu yerlarga chiqdik. Nodir aka, rahmat biz Andijondagi filialdagi. Xudoga shukr, mana Tangukon Hightech Hakkyuni IT sohasiga topshirdik. Mana biz qolib ketib, mana xudoga shukr yana to'g'riladik. Rahmat kattagina. Mana malakam Lyubov Vladimirovna mana bize cevap kaytardı, sorasak, yürürük görsaldı. Gördüm. Dildora Hoshimova, rahmet etti. Rahmet, o medilden birisi. Yaşı okul, yaşı hayatta yoluyla topçuklarına gittiler doğuşmuş. Yeni sizleri kuzatıp olalımız. Kuvvetleri cevap edenleri kuvvetleri. Böyle yapıyor. Sağ olaylar, bizi kuzatışta devam ettiler. Yine talabalarımız geldi, yine promollerimiz devam ettiremiz. Sağ olaylar, selamet böyle.